بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Qadirdan birodarlar, ahli sunna val jamoaning oshiqlari, bu dunyoda haq yo'lni tanlab samimiy e'tiqod bilan hayot kechirib, oxiratda abadiy jannatni umid qilgan birodarlar. Bugun navbatdagi tavhidga doir bo'lgan Al-Fiqhul Akbar kitobining sharhi to'g'risidagi darsimizni navbatdagisini boshlaymiz. İnşallah Rabbil Alemin 22. ders menimce. Allah Ta'ala bu dersimizni ham manfaatli kılsın. Ahli sünna vel cemaanin asıl fundamentlerige müstahkem urnaşıp alışligimizde kalplerimizni açsın, fahimlerimizni Huday Ta'ala özü doğru narsani tushunadigan fahimlerden buluşunu nasip kılsın. Zaten İmam Ahmed radiyallahu anhudan acayip bir nakıl bar. O kişi aytadılar ki, Alhamdulillahi Rabbil Alamin deyişimiz üçün musulmançılık en katta nimet. Lekin şu musulmançılık nimeti kadar uluğ nimetlerden biri, birodarlar, Ahli sünna vel cemaa dairesinde buluş. Ahli sünna vel cemaa dairesinde buluşlik şükürü ada kılış imkaniyeti bulmagan nimetlerden. Çünkü Ahli sünna vel cemaa Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'nin başaratını olgan, dünyada hiç kaçan meydanda mağlub bo'lmaydigan ve albatta najot topuvchi cemaat sıfatida şekillenadigan cemaat. İslam dinini Allah subhanahu ve taala Kur'an-ı Kerim'de inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun dedi. Albatta biz bu zikrini nazil kıldık, albatta biz bu zikrini muhafaza qilamiz, o'zimiz asraymiz dedi. Mana shu asrashlikni ulamolar bil ittifoq ahli sunna val jamoaning maslagida, sabab dunyosida ahli sunna val jamoa bu dinni muhofaza qilib borishligiga dalil deyishgan. Alhamdulillahi robbil alamin, ahli sunna val jamoaga xush kelibsizlar va bu e'tiqod tushunchada mustahkam dunyoda davom etishligimizni, iymonimiz salomat holda qiyomatga qadar Allohning omonatida bo'lishligimizni o'zi ta'minlasin. Bugungi suhbatimiz Fiqhul Akbar kitobidan navbatdagi matn bo'ladi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va anta taj'alul hazna idza shi'ta sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Robbi yassir va la tu'assir, robbi tammim bil khair. Va sami'a Musa alayhi salam kalam Alloh. Va matn, birodarlar, bu matn avvalgi suhbatlarda aytganmiz. Abu Hanifa tobiiylarni ko'rgan, ulug' sahobalardan 4 ga yaqin sahobani ko'rgan, ulardan hadis eshitib rivoyat qilgan zot. Bu kishi bizni salaf ulamolarimiz hisoblanadi. Qur'on va sunnatni Abu Hanifalarning fahmi bilan tushunishlikka ma'mur ahli sunna. Ahli sunna man Ahli sunna val jamoaman degan odam dinni Qur'onni o'zidan, sunnatni hadisni o'zidan tushunaman deyishligi noto'g'ri. Bu dunyo maydonida, tarix karvonida har doim yo'ldan adashgan toifalarning asl maslagiga qarasangiz, e'tibor bersangiz, ularning til borasida, din tushunchasida, Qur'on va sunnat manhalasida ilmiy faoliyatlari sayos ekanligidan yuzaga chiqqan. Ular mana shu sayozliklarini berkitish uchun Qur'ondan sunnatdan olaveraman men. Menga Abu Hanifa kerakmas, Imom Malik kerakmas, Imom Shofiiy, Avzoiy kerakmas degan odamlar bo'lgan. Bugun ham shu birodarlar. Bugun ham biz sunnatni Qur'onni o'zidan tushunaman degan odamlarga aytishimiz kerakki, yo'q, biz Qur'onni, sunnatni salafning fahmi bilan tushunamiz. Bizga Abu Hanifalar aytgan gap Qur'on va sunnatning eng to'g'ri fahmiyati tushunchasi hisoblanadi. Abu Hanifa yozyaptilar. Abu Hanifa bizga
Qur'on va sunnatni qanday tushunishligimizni aqida borasida matnni keltiryaptilar. Va sami'a Musa alayhissalom kalamalloh. Musa alayhissalom Allohning kalomini eshitdi. Bu matn bu. Sharhida aytibdilarki, min itloqil ismi dalli alal madlul majazan mursala fi qawlihi subhanahu va ta'ala hatta yasma'a kalamalloh wal masmu' lil mushrik haqiqatan inma huwa huruful qari' wa sawtuhu fa huwa ab'ad darajatan mimma nahnu fihi. Demak, Allohning kalomini Musa alayhissalom eshitdi degandagi Allohning kalomi nima? Bu jumla arabcha jumla. Arab tilida majozun mursal degan narsa bor. Agar aqida fanidan bunaqa nozik masalalarni o'rtaga qo'yib, odamlarga aqida tushunchasini dars beraman degan odam majozun mursalni farqiga bormasa, o'zi nima deyotganligini tushuna olmay qoladi. Chunki majozun mursal ishlatilgan o'rinda u haqiqiy jumlani tushunadi-da, miyasida chalkashlik tushunadi. Haqiqiy jumlani majozun mursalga yuklamoqchi bo'lsa, ma'no buziladi. Majozun mursal nima? Majoz o'zi, majoz haqiqatdan boshqa narsa. Ya'ni balog'atda shunaqa gap bor. Al aslu fil kalam al haqiqatu. Kalomning asli haqiqat hisoblanadi. Qachonki haqiqat o'sha kalomning ma'nosiga loyiq ma'noni ifoda qila olmasa, yusoru ilal majaz, majozga o'tiladi. Bu joyni Abu Hanifaning Alloh kalomini Musa eshitdi degandagi Alloh kalomi majozi mursal deyaptilar shorih. Ya'ni haqiqiy ma'noda Allohning kalomi nafsiy sifatiga, zotiga tegishli bo'lgan, zotida qoyim bo'lgan kalom sifatini aynan o'zini emas, o'sha kalom sifatidan dalolat qiluvchi madlulni eshitdi. Ya'ni dalolatni eshitdi. Harf bo'lsin, ovoz bo'lsin, boshqa narsa bo'lsin, bularni eshitdi. Degan majozi mursal. Agar buni majozi mursal demasak, haqiqiy Allohning nafsiy kalomini eshitdi desak, unda xuddi shunga o'xshagan oyati karima bor. U oyati karimaga qanday ma'no aytadi bugungi hashaviylar? U oyatda Alloh taolo mushriklarni Allohning kalomini eshitdi deydi. Qur'oni Karim Tavba surasining 6-oyatida Alloh taolo aytadi: "A'ud binashaytonir rojim, hatta yasma'a kalamalloh." Allohning kalomini eshitgunlariga qadar ularga qarshi mujodalani Alloh taolo buyuryapti. Mushriklar Allohning kalomini eshitishlariga qadar ular bilan jang, boshqa buyruqlar bor. Baroat e'lon qilinganda shu buyruq bor. Xo'p, mushrik Allohning kalomini eshita oladimi? Ya'ni nafsiy kalomni, zotida qoyim bo'lgan kalomni xuddi Musa alayhissalom eshitgandek vahiyni eshita oladimi? Yo'q. Mushriklar odatda qorining qiroatini eshitadi. Qorining qiroati mushafdagi harflarning dalolati hisoblanadi. Mushafdagi harflar Nabiy sallallohu alayhi va sallamga vahiy qilingan vahiyning dalolati hisoblanadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga vahiy qilingan dalolat Jabroil alayhi salotu va salomning yetkazishlariga dalolat qiladi. Jabroil alayhi salotu va salomning qarshisida turgan vahiy Alloh subhanahu va taoloning zotida qoyim bo'lgan kalom sifatiga dalolat qiladi. O'sha kalom sifati maxluq emas. Bundan buyog'i hammasi maxluq hisoblanadi. Majozi mursal shu. Ya'ni o'rtadagi narsani tashlab yuboriladi, uni o'rniga boshqa narsani qo'yib ishlatilaveradi. Majoz ya'ni asl Allohning nafsiy sifati bo'lgan, ya'ni kalomi nafsiy sifati bo'lgan kalomni eshitgani yo'q. Unga dalolat qiluvchi o'sha kalomni ma'nosiga dalolat qiluvchi buyoqdagi adovatlarni eshitdi degan ma'nosi bor deyaptilar. Hatta yasma' kalamalloh wal masmu' lil mushriki haqiqatan. Mushrik eshitayotgan jumla haqiqiy jumla, ya'ni bu yerda hatta yasma' kalamalloh haqiqiy ma'noda, majoz
aytolmaymiz. Ya'ni bundan ko'zlangan ma'no Allohning zotida qoyim bo'lgan nafsiy sifatni eshitdi deya olmaymiz mushrikka. Mushrik iymon ham keltirmagan, ovoz eshitadi u. Huruflarni, ovozlarni, ya'ni paydo bo'lgan, yaratilgan muhdas narsalarni eshitadi. Bu nima? Innama huwa huruful qori'i. Qorining harflarini eshitadi va savtuhu ovozini eshitadi. Mushrik eshitgan narsa qorini ovozini, qori qiroat qilayotgan tilovatni eshitadi. Huruful qori laysat aynal maktub bal huwa dallun alal maktub. Qorining qiroati aynan yozilgan jumlani o'zi emas. Unga dalolat qiluvchi qiroat ovoz bu. Wa huwa dallun ala kalamin nafsi. Mushafdagi yozilgan qiroat kalomi nafsining dalolati u. Allohning sifatining dalolati bu. Aynan Allohning o'zini sifati emas harflar. Ko'ryapsizmi qaytib kelyotganimizni yana? Ahli sunnaning bir maqomda avvalgi aytgan gapidan qaytib boshqa tomonga o'tib ketmasligiga dalil bu. Avval turgan maqomida turibdi va shu maqomning atrofida o'zining pozitsiyasini himoya qila olyapti. Ahli sunna val jamoaning aytgan aqidaga tegishli masalalarida unga muqobil hech bitta toifaning kuchi yetmaydi. Chunki aqliy ma'noda, naqliy ma'noda, dalolat ma'nosida, balog'at ma'nosida ahli sunnaning mustahkam fundamenti bor. O'sha fundamentga oyog'ini bosib aytyapti. لو دققنا في حقيقة ذلك لتبين أن المسموع حروف القارئ دالة على الحروف المكتوبة في المصحف. Agar yaxshilab e'tibor qilsangiz birodarlar, men sizga xos silsilasini aytib beraman. Yaxshilab yodlab oling buni. Iloji bo'lsa yozib oling. Yaxshilab e'tibor qilsangiz, haqiqatga ko'ra mushrik eshitayotgan narsa bu qorining harflari hisoblanadi. Mushrikga qiroat qilib Qur'onni o'qib bersangiz yoki umuman mutlaq kim bo'lsa ham inson zoti Qur'on qiroat qilib bersangiz, u qorining talaffuz qilayotgan harflarini eshitadi. Allohning nafsiy kalomini eshitmaydi u, harflarni eshitadi. U harflar dallatan alal hurufil maktubati fil mushaf. Qori qiroat qilayotgan ovoz mushafdagi, ya'ni Qur'on sharifdagi yozilgan maktubga dalolat qiladi. Kitobatga, Qur'on oyatlarini yozuviga dalolat qiladi qiroati. Dallatan ala ma nataqa bihi an-nabiy sallallohu alayhi vasallam. Mushafdagi harflar, mushafda yozilgan, biz ko'rib turgan harflar Nabiy sallallohu alayhi vasallam nutq qilib bergan bu Qur'on oyatlari degan narsaga dalolat qiladi. Dallan ala ma nataqa bihi Jibril. Nabiy sallallohu alayhi vasallam nutq qilayotgan Qur'on oyatlari deyotgan narsa aslida Jabroil keltirgan vahiyga dalolat qiladi. Jabroil alayhi salom keltirgan vahiy dallan ala ma fil lahil mahfuz. Lahu mahfuzdagi Qur'onning oyatlariga dalolat qiladi. Biz bilamiz, Qur'oni Karim, Qur'oni Karim daf'atan kalomi nafsi, Allohning zotiy sifatida qoyim bo'lgan kalom sifatidan bandalar tushunishi mumkin bo'lgan narsaga dalolat qiluvchi harflarga Alloh taolo ovozlar, harflarni yaratib, o'sha dalolatni Lavhul Mahfuzga nozil qilgan. U daf'atan bo'lgan. Avvalgi suhbatlarda aytganmiz. Nazala bilan anzalani farqi bor. Anzala inna anzalnahu fi laylatil qadr. Laylatul Qadr kechasi Alloh taolo Qur'onni daf'atan nozil qildi. Bu degani mutlaq Qur'oni Karim oyatma oyat emas, tamomila Lavhul Mahfuzga nozil bo'ldi. Ya'ni Lavhul Mahfuzda bandalarga dalolat qiladigan asbob, ko'rinish, harf
ovozlarga ishoratan nozil bo'ldi, ya'ni bu dalolatlar. Keyin Alloh taolo 23 yil mobaynida Jabroil alayhi salotu va salom vositalari bilan Nabiy sallallohu alayhi vasallamga Qur'onni parcha-parcha nozil qildi. U parcha-parcha nozil qilishlik boshqa oyatda A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna nahnu nazzalna zikro degan. Qarang. Nazzalna. Qadr surasida anzala bor. Inna anzalnahu edi. Bunda nazzalna. Nima farqi? Nazzalna voqea, hodisa, holat taqozoga ko'ra oyat, sura, parcha nozil bo'lishiga aytiladi. Madina-i Munavvarada bir qancha oyatlar, Makka-i Mukarramada bir qancha oyatlar nozil bo'ldi. Bular asta-asta nozil bo'ldi. Bularni nazzala deyiladi. Demak, u parcha nozil bo'lishligiga dalolat qiladi. Nabiy alayhissalomning nutqlari Jabroil keltirgan vahiyga dalolat qiladi. Vositalarni ko'ryapsizmi? Nabiy sallallohu alayhi vasallam Alloh subhanahu va taoloning o'zidan muboshoratan vahiyni qabul qilmayaptilar. O'rtada vosita bor. Vosita Jibril. Endi Jabroil olib kelgan vahiy nimaning dalolati desa, Lavh-i Mahfuzdagi oyatlarning dalolati, Qur'onga, Allohning kalomiga dalolat qiluvchi Lavh-ul Mahfuzdagi Qur'onga dalolat qiladi. Lavh-ul Mahfuzdagi Qur'on Allohning qadim bo'lgan nafsiy kalomiga dalolat qiladi. Bu Allohning qadim sifati. Yu'ayyiduhu annal qari'a idza zakara sanadahu fil Qur'an va faqa zalika va ma'a hada kullihi sammahu rabbuna azza va jalla kalamalloh. Mana shu tartib darajatlarni, mana shu o'rtadagi vositalarni, bir-biriga dalolat qiluvchi yo'nalishlarni barchasini Alloh subhanahu va taolo kalamalloh deb nomladi. Agar mana shu kalamallohni ichida nafsiy kalomning o'ziga dalolat qiluvchi zikrni aitsa haqiqiy bo'ladi bu. Boshqalari agar ni kalamalloh deyotgan bo'lsa majozi mursal bo'ladi bu. Endi majozi mursalni bilmasa bunga o'xshagan odamlar, ya'ni dindan, shariatdan, aqidadan nozik masalalardan gapirsa, o'sha Allohning nafsiy kalomi zotiga sifat, ya'ni zotiy sifatiga dalolat qiluvchi kalomni majozi mursalligini, ya'ni bu yoqdagi dalolatlarni bilmasa, mahluqni Allohni sifati deb qo'yadi. Nozik birodarlar, shuning uchun bularni o'rganish kerak. Men chuqur ketmayapman. Sodda tushunishimiz mumkin bo'lgan chegarada to'xtatyapman gapni. Bugun o'sha salafiylik tushunchasi bilan musulmonlarni boshini aylantirayotganlar agar bahsga chiqadigan bo'lsa, bularni batafsil ochamiz. Ya'ni biz magazin to'la, ya'ni qurolga, o'qqa. Biz xalqimiz tushunadigan va kifoya qiladigan ma'noni o'zida to'xtayapmiz. Ajoyib bir she'rni keltirganlar, qadimgi arab johiliyatida she'rlar bo'lgan, shulardan ba'zilarida shunga o'xshagan narsalarga ishora bor. Ibaratuna shatta va husnuka wahid va kullun ila zalikal jamal yushiru. Sening go'zal jamoling yagonadir, lekin o'sha go'zal jamolingni ifoda qiluvchi iboralar juda ko'p. Barcha iboralar, barcha go'zalliklar sening go'zalligingga ishora qiladi degan bayt. Shunga o'xshagan, demak, kalam Alloh deb nomlaysak, Allohning kalomi deganda majoz sifatida harflarni ham Allohning kalomi deyaveramiz. Majoz sifatida. Nima degani bu? Dalolat qiluvchi degan narsani tashlab yuboryapmiz. Mursal majoz shu degani. Mursal majoz bo'lyapti. Dalolat qiluvchi harflar Allohning kalom sifatiga dalolat qiladi degan majozni ishlatyapmiz. Mushafni ham Allohning kalomi deyapmiz. Qur'onni ham Allohning kalomi deyapmiz. Lekin haqiqiy ma'noda Allohning kalomi nima desa, o'zining zotida qoyim bo'lgan sifat, u nima? Mahluq emas. Endi Musa alayhissalom Allohning kalomini eshitdi deganda, nafsiy kalomdagi zotni eshitgani yo'q. Zotiy sifatni eshitmadi Musa alayhissalom.
balki zotiy sifatga dalolat qiluvchi kalomni eshitdi. Shuning uchun majozi mursal deyilyapti. Dalolat qiluvchi kalimasi tashalgan, mursal o'rtada bog'liqlik tashavorilgan, inson tushunish kerak, aqli bor odam. Agar yasma' kalamalloh degan gap Musa alayhissalomga nisbat Allohning kalomini haqiqiy ma'noda zotiy sifatiga tegishli kalomni eshitdi desa, hatto yasma' kalamallohga ma'no ayta olmaydi. Teskari bo'lib qoladi. Mushrik ham Allohning nafsiy kalomini eshitish kerak bo'lib qoladi. Bu muhim narsa. Faqat Musa alayhissalom yuqorida zikr qilganimizdek o'rtadagi vositasiz eshitdi. O'rtada Jabroil yo'q, malak yo'q, farishta yo'q. Alloh taolo mubosharatan u kishiga o'zi xitob qildi. O'sha xitobni Maturidiylar nima deydi? Alloh taolo Musa alayhissalotu vassalomga o'zining zotiy sifati bo'lgan kalomini dalolat qiluvchi ovoz bilan eshittirdi. Chunki oyatlar shunga dalolat qiladi. Davomida ko'ramiz. Qur'oni Karim Qasos surasi 30-oyat. Birodarlar, bir ko'rib qo'yasiz 30-oyatni. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Falamma ataha nudiya min shatiil wadil aymani fil buq'atil mubarakati minash shajara. Mana bu oyati karimada ikkita min keldi, min. Alloh taolo Musa alayhi salatu vassalomga Musa alayhissalotu vassalomga o'sha vodiyda, vodiyning bir chetida bir muborak buqada, ya'ni muborak o'rinda daraxtdan nudiya, nido qildik deyapti. O'sha min shatiil vadil ayman degan min kalimasi min. Min lil ibtida'il g'oyati fil makani. Minni qoidasi shu. Araplarda min degani sirtu minal basrati ilal kufati deydi araplar. Basradan kufaga sayr qildim degani. Boshlanish bor minda. Ibtido bu makonda ham zamonda ham ishlaydi. Sumtu minal jum'ati ila sabti desa, jumadan shanbagacha roza tutdim. Bu makondagi ibtidoni belgilaydi. Qur'oni Karimda min shati'i kelyapti, muta'alliqun nudiyaga. Nido qildik. Qayerdan? Shotil ya'ni aymandan, vodil aymandan, ya'ni muborak bir vodiydan Musoga xitob bo'ldi. Bir joydan xitob bo'ldi, ya'ni ibtidoiy jumla, ya'ni min bilan kelyapti bu. Minashajarati bu badali ihtimol o'sha minshatiidan, minshatiindan badali ihtimol, ya'ni o'sha aynan qayerdan vahiyni eshitganliklariga dalolat bor. Daraxtdan deyapti Alloh taolo. Fakanatil munadatu minashajarati. Munodo, nido, Alloh taolo tomonidan bo'lgan nido daraxtdan bo'lyapti. Undan tashqari Alloh taolo bu joyda nudiya deyapti. Avhaytu demayapti, nudiya deyapti. Nido qildik, jam siyg'ada aytayapti. Qur'oni Karimda Alloh taolo o'ziga nisbat beradigan jam siyg'alarni ikki xil ma'nosi bor. Bittasi ta'zim ma'nosi bor, ulug'lash ma'nosi. Masalan, bizni o'zbek tilimizda ham bitta odamga nisbatan siz deb ko'plik siyg'adagi siz kalimasini ishlatsak, ulug'lash ma'nosi bor. To'g'rimi? Hurmat qilganingizdan, uni o'rnini joyiga qo'yganligingiz uchun unga siz deb murojaat qilasiz. Bir odamga siz desangiz, u ko'plikka dalolat qiladimi? Yo'q. Nasroniylar Qur'oni Karimdagi shunga o'xshagan oyatlarni Alloh 3 ta ekanligiga dalolat qiladi, chunki jam ko'plik siyg'ada
ikkidan ko'p bo'lishi kerak, uchta bo'lishi kerak deb musulmonlarning boshini aylantirishyapti. Yo'q, bu til xususiyati. Alloh taolo nudiya deganda ta'zimni ya'ni ifoda qilyapti. Ulug'likka ifoda bor. Undan tashqari ikkinchi ma'nosi bor birodarlar. Nudiyada Alloh taolo o'zi qodir bo'lgan ishni, o'zi qila olishi mumkin bo'lgan ishni bandalarga ta'lim va ta'zim, tarbiya ma'nosida man deyishliklarini oldini olib nudiya deyapti. Bu joyda farishtalarni, o'rtadagi vositalarni ham Alloh subhanahu va taolo zikr qilyapti. Bu tarbiya, men qildim demay ko'p narsani. Biz deyish kerak. Mana shu ham ishora qiladi. Alloh subhanahu va taolo farishtalarni ya'ni xizmatlarini ham ko'tarish ma'nosida, bandalarga bu ta'limni berish ma'nosida jam siyg'alarni keltiradi. Va nida'u ibtada'a minash shajarati. Nido daraxtdan boshlandi. Vantaha ila sam'i Musa alayhi salam. Nido daraxtdan boshlanib, Musa alayhi salomning sam'larida, eshitishlarida nihoyalandi. Va sima'ul kalamil qadim minash shajarati muhalun. Allohning zotiy sifatida qoyim bo'lgan kalom sifatini daraxtdan turib eshitishligi muhol narsa. Muhol degani imkonsiz narsa. Bunaqa narsani tasavvur qilinmaydi. Xuddi bugungi kunda dahriylar, ateistlar o'zlaricha noto'g'ri formula bilan savol to'qib olib, buning javobini bera olmayapsan. Ha, ko'rdingmi musulmonlar xato degan gapga o'xshaydi. Bugun agar daraxtdan Allohning kalomini eshitishlikni tasavvur qilinsa, noto'g'ri bo'ladi. Chunki Allohga bunaqa sifat berib bo'lmaydi. Xulul masalasi kelib chiqib qoladi. Dahriylar nima deyapti? Hamma narsani Alloh yaratgan, Allohni kim yaratgan deyapti. Savolni qarang. Alloh taologa yaratilgan, uni kim yaratgan degan savol noto'g'ri formula. Chunki yaratilishlik Alloh subhanahu va taologa loyiq bo'lgan fe'l emas. Alloh taolo abadiy azaliy zot, u yaralmaydi. Avval misolni keltirdik. Muzikaning, masalan, musiqaning hidi qanaqa desa, noto'g'ri savol. Musiqaning hidi bo'lmaydi. Hidlik musiqa bo'lmaydi. Musiqa simoiy narsa. Simoiy narsani burun bilan ta'mini biladigan narsaga tasavvur qilinmaydi. Bu savol noto'g'ri formulalik savol. Noto'g'ri formulalik savolni berib, uning javobini topolmadi, bera olmadi degan gap to'g'ri emas. Ilmiy bahsga nomunosib gap bu. Alloh subhanahu va taoloning vahiysi minash shajarati daraxtdan boshlandi, Musa alayhi salatu vasallam uni eshitdi. Endi Allohning o'zini zotida qoyim bo'lgan nafsiy sifatini daraxtdan boshlanishligi xuddi noto'g'ri formulaga o'xshaydi. Yo'q. Alloh taoloning sifati bunday bo'lishi mumkin emas. Listihalati hululi zatihi ta'ala aw sifatihi fiha. Nima uchun buni tasavvur qilinmaydi? Allohning sifati daraxtga hulul qilgan va daraxtdan keyin chiqib Alloh Musoga eshitilgan, zotiy sifati eshitilgan bo'lib qoladi. Bu mutlaqo joiz emas. Hululiylarning gapi bu. Mansur Xallodji gapi, ya'ni bugungi xashaviylar, Yusuf Davron nomi bilan boshlarini aylantirib yurgan odamlar o'zi aslida Mansur Xallojni yomon ko'rishadi-yu, gaplari Mansur Xallodji gapiga o'xshab qoladi. Agar o'sha daraxtdan chiqayotgan ovoz xuddi Allohning ayni kalomi o'sha kalom sifati deyilsa. Ya'ni bizni oldimizda shunaqangi og'ir vazifa bor birodarlar. Biz faqat xashaviylarning o'ziga bu raddiyalarni belish bilan bo'ldi ketdik emas-da, bizning shunday raddiyamiz chiqish kerakki, xashaviylarni tiz cho'ktirish bilan birga dahriylarni ham, mutaziylarni ham, karromiylarni ham, falsafachilarni ham shu bitta jumla bilan tiz cho'ktirishimiz kerak. Shuning uchun ahli sunnani mustahkam qarorgohi bor. Mustahkam qarorgoh Maturidiy ash'arilarning qarorgohi.
Davomida keladi. Imom Maturidiy, Imom Abu Hanifaning ayni jumlasini davomchi ekanliklari. Shu joyda bir narsani aytaylik. Yusuf Davronni 6 ta suhbatini ba'zi joylardan eshitdim va bu jumlalar Yusuf Davron o'zi to'qib chiqqan narsa emas. O'sha jamiyalarda Imom Maturidiyni obro'sizlantirish uchun tuzilgan bir davlat, bir jamiyatni jamiyalarida doktor ishlari, magistrlik ishlari, kurs ishlari aynan mana shunaqa narsalarga yo'naltirilgan. Faqat shu Nasafiyning aqidasi, Maturidiyning aqidasi, Buxoriyning aqidasi qilib diplom ishlarini qilishgan. Diplom ishi o'sha jamiyatning siyosatini boshqarib turgan odamlarga yoqadigan tarzda bo'lish kerak. Ilmiy asosi asos emas. U jamiyatni boshqarib turgan odamlarning siyosiy qarashlari Muhammad ibn Abdul Vahobning siyosiy qarashlariga, ya'ni ideologik, teologik jihatdan uning qarashlariga bo'ysunish kerak. Shuning uchun tasavvuf haqida gapirilsa doim kufr qo'shiladi ularning jamoatida. Mavludni harom bid'at deyiladi, lekin Muhammad ibn Abdul Vahob tug'ilgan kuni nishonlanadi. O'rni kelgan paytida har doim bo'lmasa ham o'sha bir marta nishonlashganligi bor. O'shaning uchun o'sha narsalarni yozgan diplom ishlaridan olib Yusuf Davron tarjima qilib tarqatyapti. Imom Buxoriy bilan Imom Maturidiyning aqidasi o'rtasidagi farqlar deb. U farqlarni xuddiki Imom Maturidiy bilan yonma-yon o'tirib, Imom Maturidiy Buxoriyga qarshi gapirgandek ko'rsatyapti. Aslidachi? Aslida Yusuf Davronning fahmida shikol bor. O'zi tushunmaydi uni. Ahli ilm bo'lsa bizga tosh otmasin, Maturidiylarga tosh otmasin birodarlar. Aytinglar, tosh otadigan bo'lsa kelsin, toshlashamiz. Imom Maturidiyni ahli sunna emas deyapti, lekin jumlalariga yaxshi e'tibor qaratsangiz, Yusuf Davron o'zi tushunmagan. Lavozimul qovulga xulosa yasab, o'sha xulosa bilan Imom Maturidiyni adashgan deyapti. U xulosa Yusuf Davronniki u, yoki Yusuf Davronning qo'liga yozib bergan o'sha Saudiya atrofidagi majburiy diplom ishlarining xulosasi u. Ilmiy asosda u tasdiqlangan xulosalar emas. Demak, bu joyda shuni yaxshi bilish kerak. O'zining tushunchasi buzuq, o'zida unaqa xususiyat yo'q. Bu xususiyat yo'qligi uchun ikkita katta islom ummatining arslonlarining o'rtasiga tushib olib, bu bunga qarshi deb hukm o'qiyapti. Qo'polroq qilib aytganda shaqollik qilyapti. Ikkita arslonning o'rtasiga shaqol tushishi to'g'ri emas. Nimaga qo'pol gapiryapman? Chunki o'sha qo'pollikka loyiq ish qilyapti ular. Imom Maturidiy bizni imomimiz bu. Nimaga uni ahli sunna emas deyapti? Nimaga uni adashgan deyapti? Haqorat emasmi bu? Ular haqorat qilaversa indamasligimiz kerak ekan, biz indasak g'iybat bo'larmish. Ajoyib bu. Zo'rku maydonga chiqib olib faqat biz g'alaba qilamiz, faqat sizlar tomonda darvoza bor, faqat biz to'p tepamiz deyapsizlarda. Yo'q birodarlar, bizni ham to'p tepish, bizga ham bir imkon beringlar, biz ham tepaylik koptoyni. Buni bilish kerak. Men nimaga buni qayta-qayta aytayapman? Yana qaytib aytaman. Qirg'izistondagi juda ko'p birodarlarimizdan tashakkurlar kelyapti. Boshini aylantirib tashagan. Chunki mafhumiyat tushuncha noto'g'ri. O'sha noto'g'ri tushuncha bilan Yusuf Davron o'zining xato tuzgan formulasini Imom Maturidiy mana shunaqa degan deb xulosalayapti. Yo'q, Imom Maturidiy unaqa demagan. Imom Maturidiyning aqida matnlari tavhid keladi hali. Tabsiratul adilla keladi hali. Baqulloniyning fikrlari, Imom Ash'ariyning fikrlari keladi. Barchalari harfma harf aqidada Imom Abu Hanifaning maslagini davomchilari bular. Faqat birodarlar atroflarida Abu Hanifa radhiyallohu anhu davrida paydo bo'lmagan jamoalar paydo bo'ldi. Ularga qarshi Imom Maturidiylar haddini bildirdi, ya'ni ahli sunnaning kuchini ko'rsatdi. Va shartus sama'i as-sawtu wal harfu va kalamullohi ta'ala laysa kadhalik. فالمسموع غيره قال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. خب برادرلر endi daraxtdan boshlangan nido Allohning o'sha nidoni o'zi. Allohning kalomi nafsiy sifat kalom deya olmaymiz. Allohning kalomiga dalolat qiluvchi narsa deymiz. Eshitib turing endi. Chunki simoning sharti mana Musoning eshitishligi. Masalan Muso siz bilan bizga o'xshagan inson. Faqat u kishining fazilati vahiy eshitibdi. Lekin eshitish xususiyati lug'at e'tiboridan nimadan iborat? Harfdan, ovozdan iborat. Musa alayhissalom harf va ovozni eshitishi kerak inson o'laroq. Endi Allohning kalomi ovoz va harf bo'la oladimi desa, yo'q. Abu Hanifa buni yuqorida ham aytdi. Jumlaning davomlarida ham aytadi. Allohning kalomi laysa bi huruf, harflardan iborat emas. Allohning kalomi lug'atlardan iborat emas. Alloh mana bu tilda gapiradi deyilmaydi. E'tibor qarang. Qarating. Qala ta'ala Alloh taolo aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa ma kana li basharin ay yukallimahu Alloh. Alloh taolo hech bitta basharga gapirishi mumkin emas. Bu yerda hasr degan narsa bor mantiqda birodarlar. Hasr degani bundan boshqasi emas degani. O'shanga ma bilan illo keladi. Masalan, la ilaha illalloh. Nafi bilan isbot kelsa hasr bo'ladi. Hasr degani bundan boshqa emas degani. Faqat mana shu yo'nalish bilan Alloh taolo bandalarga kalomini jo'natadi. Qarang, qaysi usulda va ma kana li basharin ayukallimahulloh. Alloh taolo hech bitta basharga ya'ni gapirishi mumkin emas. Illo magaram qaysi yo'l bilan gapiradi? Vahyan. Vahiy orqali. Au min varoi hijab. Yoki hijob orqali. O'rtada parda bo'ladi. Au yursila rasula yoki unga rasul elchi jo'natadi. Hada hasrun. Ya'ni bu hasr birodarlar. Demak, buni hasr degani chegara, bundan boshqa emas degani. Taklimullohi ta'ala Musa lam yakun wahyan wala min tariqil malak. Wala qa illa taklimu mi wara'i. Musa alayhi salatu vasallamga gapirdi degan jumla Alloh taoloning vahiy orqalik yoki payg'ambar rasul jo'natish orqalik bo'lmaganligi uchun uchinchi variant qolyapti. Nima? Min varoi hijab, hijob orqali gapiryapti. Wal hijab innama huwa hijabul alfazul makhluqa fi shajarati dallati ala al kalamin nafsi. Birodarlar, mana shu hijob orqali gapirdi degani hijob nima? Kalomi nafsining ayni o'zi bilan emas. Kalomi nafsini dalolat qiluvchi harflar yaratilgan narsalar bilan xitob qilyapti. O'sha hijob kalomi nafsi bilan payg'ambar o'rtasidagi hijob. Undan tashqari hijob banda tarafidan to'siladigan hijob. Ya'ni Musa alayhissalotu vassalomga nisbatan hijob u to'silgan. Kalomi nafsining ayni Allohning zotida qoyim bo'lgan sifatga guvoh bo'la olmaydi. Allohning zotidagi qoyim bo'lgan sifatga dalolat qiluvchi harflar alfozlarga guvoh bo'ladi. Mana shu alfozlar, harflar Allohning zotiy sifatidagi kalomga hijob bo'ladi. Allohdan u hijob bo'lmaydi, ya'ni Allohni Allohga hijob emas bu. Allohga to'siq yo'q, bandaga nisbatan hijob bo'ladi. Li'anna al-mahjub maqhur, chunki hijoblanish bandaga xos. Maqhur bu, ya'ni qahrlangan, majburlangan. Sizni ko'zingizni bekitib qo'ysa, siz majbursiz ko'zingiz ko'rmasligiga.
Lekin Alloh subhanahu va taolo makhur zot emas, qohir zot. Va huwa qohirun fawqa ibadi. Barcha bandalarining ustida qohir bo'lgan hukmini o'tkazadigan zot. U hukmga ya'ni muti zot emas. فكانت تلك الكلمات والالفاظ حجابا لموسى عليه السلام من الكلام النفسي. دمك وش كلمات الفاظ لار حرف لار موسى عليه الصلاه والسلام اشتش ممكن بولغان وزيت لار الله نين ذاتي صفات بولغان كلام نفسي سيجا دلالات قلاده وموسى عليه السلام جن نسبتا حجاب بولاده بو حجاب ارتا دجانه وش خد harflar bilan unga o'zining kalomi nafsisini bildirdi degani. Mavaraun nahr ulamolari, ya'ni Maturidiylar, Maturidiylarni asosiy kuchli, quvvatli mulahhaslaridan, mulahhislaridan biri kim? Abul Mu'in an-Nasafiy. Tabsiratul Adillada keltiryaptilar. Aytadilarki Innal masmu'a li Musa alayhi salam huwa sawtun muhdath. Musa alayhi salatu vassalom eshitgan vahiy yaratilgan ovoz bu. Ayni Allohning kalomi nafsi zotidagi kalomni eshitgan Orada üzülüp kalıyapmışız mı biraderler? Hop. Yani bizim Mavaraun Nahr ulamalarımız ayet yaptılar ki Allah Subhanahu ve Taala Musa aleyhissalatu vesselam'a eşittirgen özünün nefsi zatı yani özünün zatı da kayın bulgen kelamı nefsini dalalet kuluçu avazını eşittirdi. En mutadil gap şu. Eng mo'tadil gap. Shuning uchun aytibdilar Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo buni nidoni tartibini aytdi. Rattaban nidaa alal ityan. Kelganlaridan keyin eshitdi degan tartib bor. Agar Musa alayhi salatu vasallam zotiy sifatini o'zini eshitsalar bir joyga borishlari shart emas. O'sha bir joyga kelishlari, bir joyda u kalomni eshitishlari mana shu tartib alohida Qur'onda zikr qilinishligi yaratilgan ovozni eshitganlarga dalolat qiladi. Falamma ataha daraxtni oldiga kelganlarida yoki olovni oldiga kelganlarida nudiya nido qildik ya Musa. Ey Musa deb nido qildik deyapti Alloh taolo. Toha surasi 11-oyat. Wal murattab alal muhdath muhdasun bal aula. Tartib bilan bo'ladigan ishlar yaratilgan bo'ladi. Tartib falon kelgandan keyin bu gapni eshittirdik. Piston narsa bo'lgandan keyin ma'lum narsani qildik degani o'sha keyin paydo bo'lgan narsa hisoblanadi. Demak, bu joyda Allohning kalom sifati maxluq emas deymizmi? Demak, Musa eshitgan narsa tartib bilan bo'layotganligi uchun u ovozni eshitdi. Faqat ovozning ma'nosi Allohning zotiy sifatiga dalolat qiluvchi sifat hisoblanadi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Musoga o'zi gapirganligi to'g'risida oyat nazil qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va kallamallohu Musa taklima. Alloh taolo Musoga gapirdi. Kallama kalimasi o'zining mastari bilan alohida ta'kid bo'lib kelsa, bu birodarlar haqiqatga ishlatiladi. Kallamallohu Musa taklima degani Alloh taolo Musa alayhi salatu vasallamga gapirdi degani. Va taklima mastar bilan fe'lni tasdig'i kelganligi uchun bu yerda majoz bo'lmaydi. Balog'atda shunaqa qoida bor, balog'atda shunaqa gap bor. Ya'ni arab tili xususiyatlarida fe'l
o'zining masdari bilan ta'kidlansa, bu jumla haqiqiy bo'ladi. Musa alayhi salatu vassalom nimani eshitdilar? Alloh subhanahu va taoloning kalomiga dalolat qiluvchi haqiqiy ovozni eshitdilar. Haqiqiy ovozni eshitdilar. Muhiddin Ahmadjonov. Borib namozingizni o'qiyvering. Biz ham namozxonmiz. Biz ham o'sha 40 yildan beri namoz o'qiymiz. Dars paytida namoz namoz deyishlik eng beodoblik. Eng beodoblik. Sizdan boshqa namoz o'qiydigan odamlar ham bor. Darsga xalaqit qilyapsiz. Boring o'qiyvering namozingizni. Yo biz o'qib beraylikmi borib? Bizmi imom sizni jamoatingizda? Ajoyib odamlar boring. Jumlani to'xtatmasdan tugataymi darsni? Bizda ozon aytgani yo'q, bizda ozon eshitiladi. Endi faqat birodarlar, arab tilidagi kalima, masalan, fe'lni ayni o'zining mastari bilan ta'kid qilishlik, o'sha fe'lning nafsidagi majozni yo'qqa chiqaradimi yoki fe'ldagi majozni yo'qqa chiqaradimi deganda ixtilof bor. Mana bu ilmiy qoida, buni o'ta nozik tushuncha birodarlar. Mana shuni ham to'g'ri farqlab olmasa, unda Allohning kalomini maxluq deyishlikka eshik ochib qo'yadi odamlar. أهل العربية مجمعون على أنهم إذا أكدوا الفعل بالمصدر كان حقيقة وقال في موضع آخر وأكد بالمصدر دلالة على وقوع الفعل على حقيقته لا على مجازه هذا هو الغالب وقد جاء التوكيد بالمصدر دي مثال كالترك الله دمك فيلنين حقيقتنا تأكد ليد كلمنين كلمك سوز قبرد ديجان سوز o'sha gapirish so'zining haqiqatini taklima masdari bilan ta'kidlayapti Alloh taolo. Demak, birodarlar, Musa alayhi salatu vasallam bandalarga haqiqiy ma'noda eshitilgan ovozni eshitgan. Allohning kalomini eshitgan emas. Ya'ni Allohning zotiy sifatini eshitgan emas, kalomini, dalolatini eshitgan bo'lib chiqadi shunda. Undan tashqari kallamallohu Musa taklima bu o'rtada maktub jo'natmaganligi, payg'ambar jo'natmaganligi, kimnidir vosita qilmaganligiga ham dalolat qiladi. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning kalomini Musa alayhi salatu vassalom ovoz shaklida eshitdi, o'rtada farishtalar yo'q edi, risolat jo'natgani yo'q edi, majoz emas bu, haqiqiy ma'noda Musoga Alloh taolo muboshoratan xitob qildi degan ma'noni ifoda qiladi. نحن لا ننكره بل نعتقد أن الله تعالى قد خاطب موسى بكلامه النفسي بس إنكار قميمس الله سبحانه وتعالى موسى عليه الصلاة والسلام جاء وزنين كلام نفسي قديم صفة بلا ندا قلد خطاب قلد بني إنكار قميمس لكن لما كان كلامه تعالى يفهم بالخروف والكلمات كما نص عليه الإمام أعظم رضي الله عنه لكن بجايده Alloh subhanahu va taoloning kalomi bandalar tarafidan nima orqali tushuniladi? Harflar, kalimalar bilan tushuniladi. Buni men emas, siz emas, Imom Maturidiy, Imom Ash'ariy emas, Abu Hanifa o'zlari aytibdilar. Demak, Allohning kalomi nafsiy, ya'ni zotida qoyim bo'lgan sifat bilan Musoga xitob qildi Alloh taolo. Lekin tushuniladigan banda nimani tushunadi? Allohning kalomiga dalolat qiluvchi ma'noni tushunadi. Nima bilan? Harflar, ovozlar bilan tushunadi. Mana bu harflar, ovozlar maxluq bu, yaratildi bular. Imom Azam aytadilarki, Xalaqallohu ta'ala hurufan va asvatan dallatan ala kalamihi nafsi li yafhamahu Musa alayhi salam. Musa alayhissalom tushunishlari uchun Alloh taolo o'sha kalomi nafsiga dalolat qiluvchi harflar, ovozlarni yaratdi.
Sümme kavluna yuvafiku kavlahu ta'ala. Mana şu gapimizga Alloh taolaning mana bu oyati dalil bo'ladi. Falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-ayman fil buq'atil mubarakati min ash-shajarati. Yuqorida bu oyatda aytdik, bu oyatni siz ham ko'rib qo'ying, 30-oyat. Ikki xil vajihdan bizning gapimizni tasdiqlaydi bu oyat. Birinchisi, anna nida murattabun ala maji'ihi alayhi salam an-nara. Nido olovga yaqin kelganlarida boshlandi. Wal murattab ala al-muhdathi muhtasun. Kelgandan keyin boshlaydigan, boshlanish nuqtasi bor narsaning hammasi maxluq. Boshlanish nuqtasi bor narsaning hammasi maxluq. Mana bu gapimiz hashaviylarga ham raddiya, dahriylarga ham raddiya. İkincisi, anna nida'a innama ja'a min ash-shajarati wa la yahullu fi ash-shajarati aw yasduru minha illa muhdath. Daraxtdan eshitildi. Nido daraxtdan boshlandi. Demak, daraxtda Alloh taoloning sifati xulul bo'lmaydi. Alloh taolo o'zining zotiy sifatlari bilan makonning ichiga kira olmaydi. Allohning kalomiga dalolat qiluvchi ovozni eshitganligiga dalolat qiladi bu. Mana bu ikki jihatdan bizni oyatlarni yuqoridagi oyatlar gapimizga dalil bo'ladi. Walaysa illa nida'a bil hurufi wal aswat. Demak shunday ekan, nido harflar va ovozlar bilan bo'ldi. İnnemâ qâlehu l-imâmü Maturidi huve nassul imâmil a'zam haythu qâl. İmam Maturidi'nin gapları, birodarlar, juda muhim narsa mana shu. Yusuf davronlar tuhmat qilayotgan gaplar. İmam Maturidi Abu Hanifaning mazhabida mas degan gap tarqatishyapti. İmam Maturidi aynan Abu Hanifaning matnlarining tasdiqini, mulahhasini keltiryaptilar. İmam Maturidi tavhid degan kitoblarida aytadilar. Tavhiddami bu? Nimcha tavhidda edi? Aytadilar. Ya bu Abu Hanifa'nın gapları. Musa aleyhisselam allazi istafahu Allahu bi risalatihi ve khassahu bi kelamihi iyyahu haythu lam yec'al baynahu ve bayna Musa rasula. Alloh taolo Musa aleyhisselamning o'zining risolatiga tanlab olganda uning kalomi bilan o'zi xosladi va o'rtaga birorta rasul elchi qo'ygani yo'q. Musa bilan muboshoratan bo'ldi. Abu Mansur Maturidi aytadilar ki muqarriru li madhhabil imam azam. İmam azam mazhablarini qaror toptiryapti Abu Hanifa. Abu Mansur Maturidi. Fa kullu man yunsabu lil Maturidi fa innama yunsabu haqiqatan li Abi Hanifata. İmam Maturidining taqrir qilgan har bir gaplari Abu Hanifaning mazhablarini qaror toptiryapti. Birga bir. وَمِمَّنْ ذَهَبَ إِلَى مِثْلِ قَوْلِنَا مِنَ الْأَشَاعِرَةِ الْأُسْتَاذِ أَبُو إِسْحَاقِ الْإِسْفَرَايِبِي وَادَّعَ الْكَمَالِ بْنَ أَبِي شَرِيفِ الشَّافِعِي فِي شَرْخِ الْمَسَائِلِ عَنَّ الْخَيْرِ بَيْنَ الْأَشْعَرِ وَمَاتُرِيدِي إِنَّمَا هُوَ فِي الْوَاقِعِ لِسَّيِّدِ مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامِ. Endi İmam Ash'ari bilan Maturidiylar o'rtasida lafzi ixtiloflar bor, bularga kirib o'tirmaymiz. Endi bitta xulosa bor, oxirgi jumla birodarlar. Xulosa shu. Endi Alloh subhanahu va taoloning dunyoda kalomini eshita olmaydi hech kim. Buni dalillar orqali ko'rib chiqdik. Eshitish mumkin emas, eshita olmaydi banda eshitadigan asboblar orqali eshitadi. Bu asboblar barchasi yaratilgan. Allohning kalomiga dalolat qiladigan narsani eshitadi. Aynan kalomni o'zini dunyoda eshitib bo'lmaydi. Endi jannatda eshitamizmi desa bu haqida dalillar shuni ko'rsatadiki, jannatda Alloh subhanahu va taoloni o'zini ko'rish naqadar dalillarda sobit bo'lsa, ahli sunnaning dalillarida. Mu'tazilalar buni ham inkor qiladi. Ko'pchilik buni inkor qiladi boshqa toifalar. Biz aytamizki, yo'q, Allohni ko'rish jannatda shu yuzimiz, boshimizdagi ko'zimiz bilan bo'lganidek, Alloh subhanahu va taoloning nafsiy kalomini ham eshitiladi. U qanday bo'ladi desa, xuruqi odat bo'ladi, mo'jiza sifatida bo'ladi. Inson buni o'zi qila olmaydi. Alloh taolo bunga qodir zot, uni o'zining kalomi nafsisini eshittiradi. Xullas, mana shu dars bugun ekan.
Haq subhanahu taala barchalarimizni bu darsda manfaatli qilsin. Xulosa shu. Alloh subhanahu va taolo Musa alayhi salatu vasallamga nido qildi. Lekin o'sha nido hijob ortidan bo'ldi. O'rtada payg'ambar, rasul, elchi, farishta yo'q. Alloh taolo kallamallohu Musa taklima. Lekin u Musa jihatidan hijob bor. Musonga hijoblangan narsa nima? Kalomu nafsini o'rtasidagi harf, ovoz banda ehtiyojiga tegishli bo'lgan narsalar hijob. Aynan kalom nafsini o'zini eshitmaydi. Eshitolmaydi, mumkin emas bu. Lekin kallamallohu Musa taklima mastar bilan ta'kidlanishi, demak, majozni soqit qiladi, haqiqatni ifoda qiladi. Endi yana qaytib aytyapmiz birodarlar, men ba'zan sal chuqurroq gaplarni ham gapiraveryapman, sababi baribir foydalanamiz kelajakda. Bu kitoblarni yana o'qiganimizda, avlodlarimizga bu kitoblarni yoddatganimizda inshaalloh bu jumlalarning manfaati bo'ladi degan umiddamiz. Albatta, majoz nima, majozi mursal nima, tashbih nima, timsol nima, balog'at fanini, qonun qoidalarini o'qib o'rganishimiz kerak bu fanlarni to'la to'kis o'zlashtirish uchun. Lekin hozircha mana shu tushuncha kifoya. Biz aqidada nima derkanmiz? Muso kalimulloh. Alloh taolo unga o'rtada farishtasiz vahiy jo'natdi. Min varoi hijab, hijob ortida. O'sha hijob nima edi? Banda jihatidan hijob u. Biz Allohni kalomini mubosharatan, ya'ni sifatini eshita olmaymiz. Muso alayhi salom ham eshita olmaydi uni. Hijob harflar, ovozlar edi. Chunki harf, ovozlar bandaning ehtiyoji. Hijob Alloh tomonidan emas. Alloh subhanahu va taologa hijob yo'q, mahjublanmaydi. Shom bo'ldi, lekin bizda ozon aytmayapti. Ozon aytdimi? Ha? Untur mun tutibdi. Bugungi xulosamiz shundan iborat. Yana qaytib aytamiz birodarlar, imkon qadar bu suhbatlarni tarqatishlik ga yordam beringlar. Ko'pchilik bu suhbatlarni eshitishligini ta'minlaylik va savollar bo'lsa mana shu suhbatlarning ostiga yozinglar. Inshaalloh robbil alamin darslarimiz mobaynida kelib tushgan jiddiy savollarni yig'ib, jamlab, ularga alohida suhbat uyushtirish rejalarimiz bor. Endigi jumla Vaqad kana Allahu ta'ala mutakalliman va lam yakun kallama Musa alayhi salamdan boshlanadi. Bugungi jumlalarimizni tasdiqlovchi keyingi matnlarni yanagi darslarimizda davom ettiramiz inshaalloh robbil alamin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي